Xo'p, hammaga assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, Chorva yem olami kanalini yashadigan obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari. Qadrdonlar. Xo'p, qadrdonlar, bugun Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Kalsoy, Katta Kalsoy oldidagi точка mizga yana chiroyli sirozlar olib kelganmiz. Xudo xolasa sizlarga imkonimiz boricha yoritib, chiroyli qilib ma'lumotlarni berib boramiz, xudo xolasa. Xo'p, silos qopimiz 20 kiloni tortilgan, ko'rib turganlaringdek donlari, xudo xolasa, juda ham serdonli. Jaguar kombayn o'rilgan, xudo xolasa, ko'zlarim bilan ko'rib olishlaring mumkin. Vujudi don akalar, xudo xolasa. Joyimizdan kelib o'tadigan bo'lsak, Yozyovon Katta Kalsodan kelganda Katta Ipak yo'lida joylashgan, xudo xolasa. Har qanaqangi transport vositasiga qo'ygan sharoitlarimiz bor, xudo xolasa. Shogird bolalar ijodda. Ha. Kelasizlar, bolalar mana bekor sizlar kutib turibdi, xudo xolasa. Bolalar yuklashdi ishlaringga, xudo xolasa, mana bolalar boshchiligida chiroyli qilib yuklattirgizib beramiz. Obunachilari, Cholvog'i yemoqlasiga xush kelibsizlar. Obunachilarga nima deymiz, Ozod? Obunachilarga like bosamiz. Bir dona Bir dona like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Chiroyli ma'lumotlarni beramiz, xudo xolasa. Xudo xolasa aka, chiroyli qilib, masalan, mana donli hammasi 14 kilo, 14,5 mingdan 20 kilolik. Доставка miz bormi, Ozodbek? Доставка miz bor, aka. Butun O'rta Osiyo bo'ylab доставка miz, xohlagan xohlasangiz Qirg'iziston xohlasangiz, Tojikiston xohlasangiz, xohlasangiz O'zbekiston, xohlagan viloyatiga, xudo xolasa, kelishilgan holda доставка larimiz bor, akalar, xudo xolasa, bemalol ekranda turgan telefon raqamlariga tortinmay telefon qilaverasizlar, xudo xolasa. Доставка miz bor. Qanday kelishilgan holda shopir xizmati ustiga qo'shilib qoladi. Silosimiz tan narxi, Ozodbek, nechi pul? 14,5 ming so'm. Chorva yem olamidan telefon qilyapmiz. Nechi pul qilib berasiz? 14 ming so'm qilib beramiz. Obunachilarimizga Obunachilarimizga 14 ming so'm qilib beramiz. Bitta olsa ham, mingta olsa ham, 1,5 mingta olsa ham, 10 фура olsa ham, chorva yem olamidan chiqdi deb telefon qilsa, nechi pul qilib beramiz? 14 ming so'm qilib beramiz. Xudo xolasa, akalar, chorva yem olamidan telefon qilyapmiz desanglar bo'ldi. Bir og'iz gaplaring biz uchun ijobat, akalar, xudo xolasa. 14 ming so'mdan оптом ga mana shu donliklar qilib beramiz, akalar. Hollari, holatlari o'ta go'zal, xudo xolasa. Men sizlarga hozir naval rasmiy holatini ko'rsataman. Akalar, bu rasmiy naval holati. Ozodbek, bitta qo'lingizga olib, bitta ko'rsating, qanday navalni. Ichlarni birinchi bitta bir otcha ko'yling ichlarini. Ana, akalar. Bu donni ko'rib turibsizlar, xudo xolasa, doni o'ta barkamol. Akalar, xudo xolasa, tortinmay telefon qilaverasizlar. O'zi vujudi don, akalar, inshaalloh. Har tomonlama bexijolat. Kilolariga, xudo xolasa, garantiya, ishonmasalaring kilosiga ko'ngil xollik bo'lib bo'lsa, 100 tonnalik katta tarozilarimiz bor, xudo xolasa, taroziga tortkizdirib, mashinani taraqgizdirib, tortkizdirib ham beraveramiz, xudo xolasa. Pul masalasiga kelib o'tadigan bo'lsak, qadrdonlar, xudo xolasa, kilik yokida naqd pul. Biz o'zimiz borolmaymiz deganlar bo'lsa, akalar, kilik счёт raqamlarimiz bor. Xohlagan bank kartalaring bor, akalar. Agrobankmi, Xalq bankmi, Ipoteka bankmi? Xudo xolasa, xohlagan bank kartalaringga chiqarkizib beraman. Obunachilarga endi aytinglar endi, Ozodbek o'zini like bosib, подписка bosib nima qilsin, do'stlariga yuborib qo'ysin. Do'stlaringga yuborib qo'yinglar, like, комментария, obuna bo'lish esdan chiqmasin, shu videoni o'rtalaringga tashlab qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Chorva yem olami kanali bo'ldi. E'tiborlaring uchun rahmat.